Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, sizlar bilan Abdu Airways aviatsiyasi do'stlar. Hammamizda xabarimiz bor. 1-iyul sanasidan boshlab RUID приложенияsi kuchga kirmoqda. Bu narsa o'tgan yil ham bor edi. O'tgan yil majburiy emasdi. Bu yildan boshlab 2026-yil 1-iyuldan boshlab RUID ilovasi majburiy bo'ladi. Shuning uchun kimki granitsaga kirib chiqmoqchi bo'lsa, iyul oyida planlashtirilgan bo'lsa, plan qilgan bo'lsa, iyun oyida kirib chiqishlarni maslahat bergan bo'lardik. Chunki 1-iyuldan keyin nima bo'lishini hali hech kim bilmaydi. Granitsa bo'lishi bo'lmasligi ham noma'lum. Shuning uchun iyun oyida chiqib kelishdi granitsaga maslahat bergan bo'lardik. Nomerlarimiz hammasi ishlayapti. Nomerlarimizni qoldiramiz. Telefon qilib aloqaga chiqib yoki ofisimizga kelsangiz ham bemalol granitsaga jo'natamiz. Samara va Chelyabinsk yo'nalishi bo'yicha qo'ng'iroq qilib yoki biletni onlayn yoki offlayn yo'nalishda ham bemalol xarid qilishingiz mumkin. Adresimiz Safiyskiy 8, korpus 3. Bemalol hamma